ijtimoiy tarmoqlar orqali menga savol yo'llashgan ekanlar. Mana shu savollarning ba'zi birlariga men imkonim darajasida javob berishga harakat qilaman. Feruza Alaberganova degan kishi menga savol bergan ekanlar. Menga ham oqdog' bor, nima qilsam bo'ladi deb. Agar sizga oqdog' bo'lsa, bizni qabulimizga kelishingiz kerak. Sizni oqdog'ingizni tekshirib ko'rib, sabablarini aniqlab, unga zarur bo'lgan dorilarni tushuntirib beramiz. Bemalol uyingizga davolanib sog'ayib ketasiz. Xonzoda Sulton degan kishi shunday savol bergan ekanlar. Sut yo'llarim kengaygan, o'ng ko'kragim achishib, tortishib og'riydi deb savol beribdilar. Shunga ham davo bormi, iloji bormi debdilar. Sut yo'llari kengaygan, o'ng ko'kragi yoki chap ko'kragida shish paydo bo'lgan, mastopatiya paydo bo'lgan kishilar menga murojaat qilganlar. Ularga biz surtadigan va ichadigan dori berganmiz, ular sog'ayib ketganlar. Agar siz kelib murojaat qilsangiz, xudo xolasa sizga mana shu kerakli dorilarni beramiz. Inshaalloh sog'ayib ketasiz. Fibrozlik stozli mastopatiya deb aytibsiz diagnozingizni. Bunga o'xshash diagnoz bilan menga murojaat qilib, dori olib sog'ayib ketganlar. Salomat bo'ling. Nodir Qurbonov degan kishi savol yo'llagan ekanlar. Diskriziya bo'lgan, sizga murojaat qilgan kishilar ichida MRT'si davolangandan keyin 0 bo'lgan kishilar bormi deb. Ha, bunday kishilar bor va juda ko'p. Ko'pchilik menga aytgan, bizlar ma'lum 1-2-3 oy dorini qabul qilgandan keyin MRT qilganmiz. Bizga avvaliga kishitayish kuzatilgan, keyin esa haligi 0 bo'lib qoldi va mutlaqo o'zimizni sog'lom his qilyapmiz. Hech qanday og'riq, hech qanday bezovtalik yo'q deb ko'pchilik menga murojaat qilgan. Menga bildirgan o'z fikrini. Va men ham bundan xursandman albatta. Bir necha kishi shaxsan o'zimga yo'liqib, mana shu qabulimga kelib minnatdorchilik qilgan, menda bor edi, 0 bo'libdi. Hech qanday men kasal deb o'zimni his qilmayapman, sog'man deb yuzma-yuz kelib aytganlar ham ancha ko'p odam. Salomat bo'ling. Dilorom Kamolova degan kishi murojaat qilganlar savol bilan menga ijtimoiy tarmoq orqali. Bu kishi aytganlarki, menda 3 mm belimda va 5 mm yana belimga umurtqa sohasida diskriziyam bor. Shuni ham davolash mumkinmi? Operatsiyasiz dori bilan sog'aydimi degan ma'noga savol berganlar. Ha, albatta davolasa bo'ladi. Albatta bu qisqarib 0 bo'lib qoladi, xudo xolasa. 1 oygadir, 2 oygadir, 3 oygadir navbat bilan qisqarib boradi, xudo xolasa. Yana gashtatsiz. Xushnud Tajimurod degan kishi savol bergan ekanlar. Diskriziya masalasi bo'yicha dastlabki ham bormi? MRT qog'oziga qarab tavsiya etasizmi dorilarni deb savol beribdilar. Ha, dastlabki bor. Telefon qilsangiz dastlabki qilish imkoniyati bor. MRT qog'ozini bizga tashlaysiz, o'shani ko'ramiz va shunga qarab sizga maslahat beramiz. Xudo xolasa sog'ayib ketasiz. Diskriziya bo'lib bizga murojaat qilganlar hammasi sog'ayib ketyapti, alhamdulillah. Sog'aymasdan qolgan odam yo'q, alhamdulillah. Salomat bo'ling.